Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bugun sizlardan passiv voice to'g'risida gaplashamiz. Passiv voice o'zbek tilida mashhur nisbat degani. Ona tildan ham qisqacha sizlarga ma'lumot. Majhul degani noaniq degani. Noaniq. Ko'pchilik mashhur nisbat nima desa tushunmaydi. Qisqacha aytyapman, maktabda o'qiyapsizlar mana hozir. Noaniq degani nisbat degani. Soddaroq qilib aytadigan bo'lsa egasi. Tushundinglar, egasi noma'lum bo'lgan gaplar haqida gaplashamiz. Xo'p, agar tayyor bo'lsanglar, nima qildik? Boshladik. Xo'p, mashhur nisbat. O'zbek tilida qanaqa gaplarni mashhur nisbat deyiladi desa, o'zbek tilida misol uchun mana qaranglar. Birinchi tushunib olinglar, mana Anvar, Anvar, mashinani, nima yozib qo'ydim men tushunmadim. Mashinani yuvdi, mana. Egasi bormi? Ko'rib turibmiz-ku mana egasi bormi? Anvar. Xo'p, Anvar mashinani yuvdi, egasi bor. Mashhur nisbat nima bo'lishi kerak? Noaniq bo'lishi kerak egasi. Xo'p. Demak, Anvarni olib tashlasak, nima bo'ladi mana? Mashina yu. Mashinani agar desalar, mashinani yuvishdi. Yuvishdi. Didiyan bo'lsangiz, mana mashina mashhur nisbat bo'ladi. Yoki de mashina yuvildi desa ham bo'laveradi. Mana yuvildi. Mashina yuvildi, mashinani yuvishdi. Mana egasini aytmayapmiz, to'g'rimi? Mana aynan shu gap passiv voice, ya'ni mashhul nisbat deyiladi. Xo'p, endi hozir misollarda sekin masalaga formulalarni tushuntirib ketaman. Xo'p. Passiv voice o'zi qoidasi to be, ya'ni to be degan nima degani desa, biz bilamiz birlikka nisbatan is olinishi, ko'plikka nisbatan an olinishi. Agar bitta narsalar haqida gapiradigan bo'lsak, is ko'p narsalar haqida gapiradigan bo'lsa, a bo'ladi. Mana mashi bilan qo'shamiz shunga yo idi ed qo'yilishi kerak yoki da noto'g'ri fe'llarni uchinchi shakli. Voy voy do'stlar, bu sodda ma'noda, ya'ni soddaroq tushuntiraman. Mana mashi qoidasi, majhul nisbatda qoida shu bo'ladi. Xo'p, doim shu tartibda bo'ladigan bo'lsa, qoida topilgan hisoblanadi. Masalaga yana ham soddaroq beraman. Qaranglar. Xo'p, agarda mana to be kelyapti. Mana etilo clean degan fe'lni yozdik mana. Ha? To be keldi, clean degan fe'l keldi. Bunaqa ingliz tilida to be bilan clean hech qachon bunaqa shaklda kelmaydi. Doim bir qo'shimchani olish kerak ekan. Mana qo'shimchani oldi. Edini qo'shdik mana. Ya'ni bu yerda hozir mana e'tibor berayotgan bo'lsangiz, to be ham ishlatdik, edini ham ishlatdik mana. Mashhul nisbat qoidasi topildi. Is clean itni o'zini tarjimasi bor o'rtoqlar. Mana mana shu tarjimasi is clean it degani tozalashadi degani. Turishini o'zi tozalashadi degani is clean. Xo'p. Tushundingizmi? Mana endi sizlar tarjima qilib ko'ringlar. Is closed. Nima bo'ldi tarjimasi? To'g'ri, yopishadi. Turishi mana mana shunaqa. Is closed da turishi, shu turishi yopishadi degan. Tushundinglarmi? Egasi yo'q, hech narsa yo'q mana shu. Soddaroq variantni tushuntira olmasizlar. Yo'q, yana boshqa misol yana. Is finished tugatmoq mana. Is finished. Nima bo'ldi tarjimasi? To'g'ri, tugatishadi. Tugatishadi. Egasi bormi? Yo'q, hozir egasi yo'q mana. Xo'p, mana mana shu formulasi bo'ladi. Mana shu formulani sizlar esinglarda saqlab qolinglar. Birinchi formulasi. Xo'p, demak, ko'rayotgan bo'lsanglar, to be kelyapti. Mana o'zi aslida be yozilgan bilan hozir bizga bu kerak emas, ishlatilmaydi.
to be kelyapti. Undan keyin bitta fe'lni ishlatib turib, o'sha fe'lga biza id-ni qo'shadigan bo'lsa, shu formula topar ekan, o'zbek tilida biror narsa qilishadi bo'ldi. Endi mana bu uchinchi fe'l, noto'g'ri fe'llarni uchinchi shakli deyapmiz. Mana hozir buni ham tushuntiraman. Qaranglar. Mana noto'g'ri fe'llar. Break, broke, broken. Buni agarda tushunmasanglar, hozir tushuntirishga vaqt yo'q. Chunki oldingi darslarni bir ko'rib olishinglar kerak bo'ladi noto'g'ri fe'llar bo'yicha. Ingliz tilida bir hozir ko'p ishlatiladigan 100 tacha fe'l bor. Shuni 3 xil shakli bor. Endi u nima shakllar deydigan bo'lsanglar, shu misol uchun mana soddaroq aytadigan bo'lsak, mana faqat o'tgan zamon uchun ishlatiladi. Mana mam uchinchi shakli perfekt uchun ishlatiladi. Misol uchun qaranglar, shu turishni ham bitta tushuntirib yuboraman sizlarga. Ha, agarda I break deydigan bo'lsangiz, mana birinchi simdan mana men sindiraman. Agar ikkinchi simni aytadigan bo'lsak, bu mana sindiraman. U sindiraman deydi-yu, ma'noda emas. Ikkinchisi broke. I broke degani bu sindirdim degani mana. Sindirdim. Mana. Tushundinglarmi? O'tgan zamon shakli ekan. Uchinchi shakli ham bor. Bu biz sizlarni o'tganimizda perfect bilan doim have bilan keladi. I have broken. Mana. Bu ham sindirdim degani. Sindirdim degani mana. Shu bilan birga mana shu uchinchi shakli mana mana shu uchinchi shakli passiv voice ham ishlatilar ekan. Ya'ni nima degani desa to be bilan ya'ni is bilan kelar ekan mana. Is broken bo'lib. Tushundinglarmi? Xo'p. Misollarga qaytamiz. Yana is broken degani tarjimasi sindirishadi. Mana sindirishadi. Shadi qo'shilyapti. Is chosen, değil mi? Tanlashadi. Is spoken gapirishadi. Is stolen o'g'irlashadi. Is woken uyg'otishadi. Uyg'onishadi. Xo'p. Demak biz hozir faqatgina passiv voice uchinchi shakl bilan ishlaymiz. 100 tacha fe'l chiqib qoladigan bo'lsa qatlari 4 faqat uchinchi shakl olinadi. Bundan boshqa fe'llarga nima? Id qo'shamiz. Ya'ni shundan kelib chiqyapti qoida, deb mana to be'dan keyin yo id kelsin. Yo'ki de doim şu notor fe'li dediğimizde boyagi fe'lining uchinchi shakli. Xo'p. Endi qaranglar. Ketdi mana misollarni berib ketaveraman. Doim passiv voice'da nimadir haqida gapiramiz, to'g'rimi? Nima? Nimani urishdi? Nimani sindirishdi? Nimani olib ketishdi? Yoki de ba'zida kimni olib ketishdi? Kimni urishdi? Biz hozir sizlar bilan ko'proq nima haqida gaplashamiz? Nima? Doim mana passiv majhul nisbat to'g'risida boyagi shu qoida to'g'risida gapirayotganimizda biron bir narsa to'g'risida gap o'sha narsa bilan boshlanishi kerak bo'ladi. Misol uchun misol uchun eshikni qulflashdi yoki qulflashadi. Birinchi hozir oddiy zamon to'g'risida gaplashamiz. Eshikni qulflashadi. Xo'p. Mana misol uchun mana qaranglar. Eshikni qulflashadi. O'z gap bundan uzunroq bo'lishi ham mumkin. Har kuni soat 7 da bizning uyda eshikni qulflashadi deyish ham mumkin. Lekin asosi mana mana shu eshikni qulflashadi. Birinchi sundan boshlaymiz, keyin gapni uzunroq qilasan. Gapni uzunroq qilamiz. Eshikni qulflashadi. Qulflamoqni bilishingiz kerak. Qulflamoq degani lock degani mana. Birinchi shu fe'lni o'zini mana fe'lni bilishi. Eshikni bilishingiz kerak do degani. Mana eshikdan boshlaymiz. The door. Mana the door eshik. Mana bizda qulflamoq lock, lekin bizga mana shadi degan qo'shimchasi o'sha passiv voice'ni bildirib turibdi. Eshikni qulflashadi. Endi formulani olib kelishimiz kerak. Bizga formula nima edi? To be kelishi kerak edi. Is. Ana undan keyin fe'limiz keladi. Lock. Yana nima kelishi kerak edi? To'ppa to'g'ri id-ni qo'shishimiz kerak edi mana. Mana mana shu oxirgi is locked degan joyi qulflashadini bildiryapti. The door eshikni
Mənə qoşumca bizə tərcümə mətnin ingiliscə şunda olmadı. Qop gedədi bu. The door is locked. Eşiğini qulflaşadı bol. Çünnilər. Əgər də mama is locked bo'lib qolsa xato bo'ladi. Mumkin emas unaqa narsa. Agarda bunaqa bo'lib qolsa ham the door locked desam bu ham xato. Bunaqa narsa yo'q umuman ingliz tilida. The door locked. Eshik nimanidir o'zi qulflab qo'ydi bo'lib qoladi. Tushundinglarmi? Deyarli kelmaydi xato narsa. Demak, qulflashadi deyish uchun bizda albatta is locked bo'lishi kerak ekan. Yana misolni beraveraman. Qaranglar. Misol uchun mana sizlar endi mana anaqaga o'tib ketaveramiz zamonlarga. Birinchi zamonimizdan boshlaymiz. Demak, o'zbek tilida mana shadi yoki qulflanadi. O'zi mesela shadini bilib olaylik mana. Shadini nima bilan ifodalar ekan bilsa, ingliz tilida bu hop is ko'p narsa bo'lsa a bunga demak ed ba'zi fe'llar noto'g'ri fe'llar uchinchi shakli ekan. Mana mana shu formula. Bay bay bay. O'zbek tilida oddiygina shadi. Xohlagan fe'lni qo'shib tashlaydi. Ingliz tilida lekin unaqa bo'lmas ekan. Mana shu shadini topish uchun boyagi mana ko'rsatayotgan qo'shimchalarimiz albatta kelishi kerak ekan. Mana endi qaranglar. Soddadan boshlaymiz, murakkabga qarab ketaveramiz. Hop. Mana la sha de tarjima qilaylik. Mana shada kelyapti. Mana ma'lum formula topilishi kerak. Qulflamoq. Lock edi. Mana oldingi izini qo'yamiz va bunga id qo'shamiz. Mana endi qulflashadi bo'lib qoldi. Yoki de qanaqa to'g'ri fe'llarimiz bor. Kelu ochishadi mana. Ochishadi. Bu do'konni har kuni ertalab ochishadi, misol uchun. Yoki do'kon ertalab ochilinadi. Xo'p, mana formula ochmoq openni bilasizlar. Nima bo'lar ekan? Is open. To'g'rimi? To'g'rimi? Yo'q, qanaqa to'g'ri bo'ladi? Mana ikkinchi qismi qolib ketyapti. To'g'ri mana. Is open bo'lar ekan. Yaxshi. Lift ko'tarmoq. Mana ko'tarishadi. Ko'tarishadi. Voy, mana shu nimadandir bo'ladi deb men o'zim tushunmayman shu narsani. Nimadandir bo'lishini. Ko'tarishadi. Tili tarjima qilay. Lift ko'tarmoq. Ko'tarishadi bo'lsa nima bo'ldi? Is liftmi? Yo'q, lifted. Endi, mana endi sizlarga misol beraman. Hozir betga yozishga joyimiz kamroq ekan. Do'konni qulflashadi. Tarjima qilinglar. Mana mana oldiga qo'yasizlar. Do'konni doim o'zbek tilida ham shu boshlanadi, ingliz tilida ham shunaqa boshlanadi. Do'konni the shop. The shop mana do'konni is locked. Qulflashadi. Dahshat, ajoyib. Ochishadi. Kitobni ochishadi. Mana misol uchun xonaga bolalar kirgandan keyin kitobni ochishadi. Ikkinchi gap mana kitobni ochishadi. Nima bo'ladi? The book. Bu yog'i shunday qo'yib qo'yishlar bo'ldi. Is open it. Mana kitobni ochishadi bo'ldi. Osonmi? Oson. Faqat formulasini bilib olinglar. Hop, ko'tarishadi. Stulni ko'tarishadi. The chair. Mana. The chair is lifted. Mana. Stulni ko'tarishadi bo'ldi. Bo'ldi. Hop. Mana mana shu hozirgi zamonda ishlatilishi. Endi agar ko'plikda bo'ladigan bo'lsa farqi yo'q stullarni. Bitta ko'plikka berib yuboraylik, zamonlarni hammasini ko'rib chiqamiz. Bugungi darsimiz sal cho'zilib qolishi mumkin chunki sal ko'proq qoida. Hop, shu ya'ni shadini yozaman. Shadini. Ikki xil bo'lishi mumkin. Biron bir narsani olishadi, sotishadi va hokazo. Yoki biron bir narsalarni olishadi, sotishadi, qulflashadi deyish mumkin o'zbek tilida. Agar bitta narsa bo'ladigan bo'lsa bu, mana bitta narsa bo'ladigan bo'lsa, u holatda is
keyin ed bo'lar ekan. Agarda ko'p narsalar bo'ladigan bo'lsa, mana larni bo'ladigan bo'lsa, unda a ed bo'lar ekan. Tushundinglarmi? O'zgaradigan joyi mana oldi to be o'zgaryapti. Misol uchun, misol uchun mashinani. Hozir sekinroq gapiryapman, endi sizlar uzr so'rayman. Kechqurun qo'shnilarni bezovta qilib qo'ymaydigan maqsadda shunaqa qilib qo'yamanda endi. To'g'ri tushunasizda, baqirib gapirolmayman. Darsda bo'lsa baqirib tashlayman, lekin qattiq gapiraman o'zi. Xo'p, qaranglar. Mashinani nechta mashina? Bitta. Mashinani biz endi sizlar bilan to'g'ri fe'lni o'tyapmiz. Yuvishadi mana. Yuvishadi. Yuvishadi. Mashinani yuvishadi. Tarjima qilib yuboringlar o'zinglar. Buna tegi yozamiz mana. Shuni shunday olib kelasizlar. ZK. Endi yuvmoq bilan shadini bizni yozishimiz kerak mana. Yuvmoq demak, birinchi doim to be ni olib kelar ekanmiz. The car is yuvmoq wash va unga ed ni qo'shdik mana. Mana is washed. The car is washed. Mashinani yuvishadi. Endi ikkinchisi. Mashinalarni yuvishadi. Bo'lsa nima bo'lar ekan? Birinchi shuni o'zgartiramiz. The cars mashinalarni. Endi is bo'lmasa ekan, chunki ko'plik. Ko'plik bo'lganda ko'plikni talab qiladi. To'g'rimi? Nima bo'lar ekan desa, hozir o'chirib yuboring. Xo'p, mo ko'plik bo'lgandan keyin the cars nima bo'lar ekan? A washmi? Yo'q, wash it. Demak, to be ed kelyapti mana. The cars are washed. The car is washed bo'lsa mashinani yuvishadi. The cars are washed bo'lsa mashinalarni yuvishadi bo'ldi. Xo'p, endi charchagan bo'lsanglar, ozgina nima trenovka qilib olsanglar ham bo'laveradi. Faqat pauzani bosib qo'ying. Pause the video. The video tutorial, and after that you can do some exercise in order to refresh yourself. Xo'p. Mana endi sizlar bilan darsimizning asosiy joyi kelyapmiz. Ikki xil fe'llar bilan ishlatilishini o'ta qolinglar. Birinchi kinani zamonlarni hammasi tushuntirib o'raman. Bittada qaranglar. Fe'llar ikki xil bo'lyapti, demak, to be'dan keyin biza yo ed qo'shyapmiz. Misol uchun is open it ga o'xshagan ochishadi. Mana ochishadi bo'ldi. Turishi mashina yokida is uchinchi shaklini olib keldi. Misol uchun is broken mana. Break broke broken edi. Misol uchun notor fe'lda is broken sindirishadi mana. Dirishadi. Buni brokenni qayerdan olib keldingiz sizlar? Buni yodlash kerak. Motor fe'li shu 100 tacha fe'li uchinchi shakli bor o'zi alohida. Misol uchun yemoq, ichmoq mana. Yemoq bo'ladigan bo'lsa, ko'rsanglar, mana eat, mana aniq yoziladi eat, at yoki ate ham o'qiladi. Eat mana. Mana uchinchi shakli. Mana mana shu yemoq nima, misol uchun yeyishadi deyish uchun nima bo'lar ekan? Mana is eaten bo'lar ekan. To'g'ri. Uchinchi so'ramiz doim. Hop. Tushunib oldinglarmi? O'rtoqlar. O'rtoqlar, o'rtoqlar. Sizlar qattiq o'qiydigan bo'lasizlar, xudo xohlasa, ingliz tilini mana bunaqa sindirib tashlaysizlar. Ya'ni olg'i qattiq o'qib tashlaysizlar buni. Juda murakkab emas, zo'r til ingliz tili. Xo'p. Ko'plikda bo'ladigan bo'lsa, xuddi shu a ed bo'lishi mumkin yokida a notor fe'li uchinchi shakli bo'lishi mumkin. Misol uchun aytaylik. Biron bir narsalarni tozalashadi bo'lsa a clean it mana. Mana to'g'ri fe'lni idilim bilan beryapman. Mana tozalashadi. Tozalashadi. Xo'p, yokida noto'g'ri fe'l bilan bo'lsa mana misol uchun a are deb to'g'ri yozyapmanmi?
Qanaqa bilmirsən, yəni A oxursa A. Məsəl üçün sell satmaq olsa üçüncü şəkil sold bolar. A sold mənə. Nə bolar ki bu? Satışadı. Biron bir nəsələni satışadı bolar. Çim oldu ilə demək əsası qoydu mənə məşi bolar. Mənə. Məşif joyiga juda ham e'tibor berishlik kerak bo'ladi. Bu mana mana to be hozirgi men tushuntiraman zamonlarga qarab o'zgaradi. Lekin asosiy formula ana shu to be bilan ya'ni m izom bilan ed yoki de uchinchi noto'g'ri fe'lni uchinchi shakli kelishi. Xo'p, ketdi endi mana. Sizlar masjiddan bu yog'iga nima xo'sh. Eng asosiy zamonlarni tushuntirib ketaman men sizlarga. Mana birinchisi hozirgi zamondan boshlaymiz. O'zbek tilida yozdim hozir. Shadi mana. Shadini formulasi is to be. Mana is yozaman. Shu is yozgan joyimda ko'plikka doim a bor. Tushundinglarmi? Men faqat is yozib ketaman hozir chunki joyimiz qisqa. Iz bilan nima id bo'lish kerak ekan. Id degan joyimni doim noto'g'ri fe'llar uchinchi shakli ham bor. Bas esinglar tursin. Tushundinglar? Hammasi yozilmayman. Man hozir to be bilan id deb ketaveraman. Xo'p, mana mana shu o'zbek tilida shadini ifodalagan ekan. Bitta misol beradigan bo'lsak, aytaylik. Is xo'p. Open it ochishadi. Yoki de is sold sotishadi. Mana shu to be'ni turishi hozirgi zamonni ifodalayapti. Ikkinchi zamon, o'tgan zamon. Past simple. Mana shdi. Biron bir narsa ochishdi, sotishdi bo'lsa, formula qanaqa bo'ladi? O'tgan zamonga o'zgaradi. To be'la mana is was o'zgarib ketarkan ko'pligi lar bo'ladigan bo'lsa v o'zgarib ketarkan tushundinglarmi bundan keyin boyagi xuddi shu id yoki uchinchi shaxs kelib anaqa uchinchi shakl keluvadi noto'g'ri fe'llarni misol uchun qaranglar was opened bo'lsa nima bo'ldi tarjima to'g'ri ochishdi bo'lib qolar ekan hop was sold bo'lsa sotishdi bo'lib qolar ekan. Tushundinglarmi? Mana misol uchun is cleaned tozalashadi. Was cleaned nima bo'ldi tarjimasi? Tozalashdi. Toppa to'g'ri. Endi sizlar manimki nimaligini qo'yib yuborsanglar bo'ldi. Misol uchun mana aytaylik, the table mana the table is cleaned bo'lsa stolni Mən doim n-ni qoşub olasılar deyə özbək dilində mən. Stolni tozalaşadı. İkincisi the table is cleaned bo'ldi. Stolni nima qilishdi? Tozalashdi bo'ldi. Ansonmi? Ponson. Hop, o'tib turamiz. Keyingisi kelasi zamonniki. Mən bilə indi mən hozir Present simple qoidamni o'tayotganlar uchun mana bu present qora qalam bor. Okay. Mana present simple anaqa zamonlar bilan shug'ullanadiganlarga bu passiv. Assalomu alaykum. Ozgina uzilish bo'ldi orada. Davom ettiraveramiz. Kelasi zamon to'g'risida, kelasi zamonni shakli to'g'risida gap otdik passiv bo'yicha. Xo'p, kelasi zamonda tarjimasi shadi bo'ladi. Ha? Shadi. Xo'p, formulasi qaraydi. Will be idini qo'shilgan shakli ko'rdinglarmi? Xo'p, o'zbek tilida bu demak shadi deb tarjima qilinadi. Misol beradigan bo'lsak, mana will be opened degani nima degani ekan tarjimasi? Mana ochishadi. Faqat kelasi zamon, erta kelasi zamon yoki de will be uchinchi shakl bilan noto'g'ri fe'llarni sold sotishadi bo'ldi. Xo'p, mana shu uchta zamonni hozir qisqacha takrorlab oladigan bo'lsak, qaranglar. Agarda is
Klinis shakli to'g'ri kelib qolsa nima tarjima qilasizlar? To'g'ri, tozalashadi. Agarda was cleaned bo'lsa-chi? Nima degan tarjimasi? Tozalashdi, to'g'ri. Agarda will be cleaned bo'lsa-chi? Tarjimasi? Mana shu holat chiqib qolsa, kela zamonda tozalashadi bo'lar ekan. Oldiga o'sha fe'llarni qo'yib yuborasizlar, bo'ldi misol uchun aytaylik, the table mana hozir the car qo'yilu mana. The car is cleaned, moshinani tozalashadi. The car was cleaned, moshinani tozalashdi. The car will be cleaned, moshinani ertaga tozalashadi degan shaklda ekan. Xo'p. Endi bundan tashqari yana ikkita asosiy zamonimiz bor. Bular bittasi continuous, biron bir narsa ishlayapti. Zochin etib, moshinani tozalashyapti, qo'lini supurishyapti va hokazo bo'ladigan bo'lsa, buni shakli to be keladi, is, being keladi. Mana, sizlar buni tarjimasiga e'tibor bermang. Shakli esda qolsin bo'ldi. Va bunga ed qo'shiladi. Xo'p. O'zi yozyaptimi? Ha, yozyapti. Voy, rasmiy videomi? De, bitta qarasam yozmayapti de. Rasa vaqtimga achindim endi bandasining foydasiga bir behikmat bo'lmasa kerak edi. Shunaqa bo'lib qoladi bir xillarda. Shuncha o'rinda xato yozyaptim, yozmayaptim. Qarab qo'yibman. Hop, demak is being ed degani biron bir narsa qilishyapti degan ekan. Misol uchun mana is being opened. Tarjimasi nima bo'ldi? Biron bir narsani ochishyapti, to'g'ri. Agarda is being sold bo'lsa-chi? To'g'ri, biron bir narsani sotishyapti bo'lib qolar ekan. Va oxirgisi, hozir bilan yana alohida tushuntiraman. Ya'ni should degan shakli bor. Bu present perfect ishlatiladigan. Xo'p, bunga to be anaqa have has keladi. Has birlikka ko'pli bo'ladigan bo'lsa have bo'ladi. Plus qo'yibman. Bundan keyin doim been keladi va ed yoki deb aytganimizdek mana bu uchinchi shakl mana keladi. Xo'p, bu yer biron bir narsa qilishdini bildirar ekan. Misol uchun mana has been opened bo'lsa nima bo'lar ekan? Tarjimasi mana bundan kelasizlar. Ko'rdinglar, has been opened bo'lsa ochishdi bo'lar ekan. Mana mana shu 5ta asosiy zamon sizlarga yetadi, kifoya qiladi. Keyin madal fe'llarini ham ko'rib boramiz hozir, qaranglar. Tayyorlab qo'ydim manimcha. Mana bilan shu xolaylar. Mana. Xo'p, mana mana shu 5ta asosiy zamonimiz bo'ldi. Formulani ko'ryapsizlar mana. Xo'p, shudga mana mana shu oldiga fe'lni xohlagan fe'lni qo'yasiz. Misol uchun lift ko'taraylik mana lift yozaylik mana lift ko'tarmoq degani is lifted bo'lsa biron bir narsani nima qilishar ekan ko'tarishadi ko'tarishadi bo'ldi tushundinglarmi agar was lifted bo'lsa-chi biron bir narsani ko'tarishdi bo'lib qoldi will be lifted bo'lsa-chi agarda will be lifted. Mana ko'rasizlar, fe'l o'zini yozyapmi, formula shunday shaklda saqlanyapti. Biron bir narsani ertaga, kelasi zamonda nima qilishar ekan? Ko'tarishadi bo'ldi. Agar is being lifted. Agar is being lifted bo'lsa-chi? Biron bir narsani ko'tarishyapti. Ko'tarishyapti bo'ldi. Va oxirgisi has been lifted bo'ladi. Bo'lsa mana has been lifted biron bir narsani bu ham bugun hozir yoki de ko'tarishdi bo'lib qoladi. Mana mana shu formula asosida ishlayverasizlar. Xo'p, endi nimaligini nimani ko'tarishdi, nimani degan joyi mana shu joyga yozilaveradi mana oldingi.
tushundinglarmi? Oldinga yozsanglar o'sha narsani ko'tarishda, o'sha narsani olishda, o'sha narsani sotishda bo'lib ketaver ekan. Misol uchun bitta misol beraman sizlarga hozir mana. Oxirgi bugun bilan beraman. Qani sizlar tarjima qila olmaysizlar sizlar? Xo'p. Bugun mana bugun kitobni sotishdi. Kimligi noma'lum egasi yo'q rostlan bugun kitobni sotishdi. Tarjima qilinglar. Xo'p, azgina 1 2 3 4 5. Xo'p, ketdi birga qilamiz bo'lmasa. O'zingizlarga tekshirib olasizlar. Today, bugun kitobni shundoq keladi. The book. Şimdi sotishdi. İyi, ben sotishdi noktası koydum. Sotishdi. The book. Bana bu buna bir romuzu. Demek. Has been. Sotmak. Üçüncü şekli. Sold bu. Böyle yazdım ki. Ben. Today the book has been sold degani demak bugun kitobni sotishda bo'lib qoldi. Tushundinglarmi? Xo'p, sizlar shuning uchun birinchi bo'lib xato ko'p xato qilmaslik uchun mana mana shu asosiy formulani bilib olinglar. Mana shadi, shidi, mana shu shyapti biror narsa qilishdi. Eng asosiysi shunisi. Undan keyin fe'l bilan boshqalarni ham bilan ishlaysizlar. Nima deydi? Otlarni qo'yib, yani gaplarni uzunroq qilasizlar. Hozir misollardan ko'proq man beraman tag'in tarjima qilasizlar. Xo'p. Undan oldin madal fe'llarini ko'rib olishimiz kerak bizga. Mana madal fe'llarda ham xuddi shunaqa o'xshatadi. Juda ham sodda madal fe'llarniki. Xo'p, misol uchun mana can be'ga boyagi xohlagan fe'lni qo'yasizlar. Can be mana lifted bo'lsa, mana can be lifted. Biron bir narsani ko'tarish ismini yozgan ekan mana. Mana biron bir narsani ko'tarish mumkin bo'ldi. Tushundinglarmi? Agarda buni o'chirib tashlaymiz. Agarda can be open bo'lsa, mana can be open bo'lsa, biron bir narsani ochish mumkin bo'lib qoldi. Masalan, aytaylik, xonaga kirsak bo'ladimi? The room can be open. Xonani ochish mumkin degani bo'lar ekan. Tushundinglar? Hop. Aytgan open bilan keta qolaylik. Can be opened. Agarda should be bo'ladigan bo'lsa, should be opened. Xonani ochish kerak bo'lib qoldi. Must be opened bo'ladigan bo'lsa idini qo'shamiz. Xonani mana ochish kerak bo'lib qoldi. Xo'p, agar have to be opened bo'ladigan bo'lsa have to be opened bo'ladigan bo'lsa xonani ochish kerak bo'lib qoldi. Bu endi madal fe'llari can, should, must, have to ni biz nechinchidir darsda qo'yganmiz. O'shani agar bilmasanglar ko'rib olsanglar bo'ladi. Xo'p, mana shu asosiysi bitta shunga misol berib olaylik. Misol aytaylik. Mana the room can be cleaned. Mana the room can be cleaned. Hop. Doim shu birinchi kelayotgan otdan egadan boshlaysiz tarjimani. Xonani deb olasizlar. Doim n ni qo'shib olasizlar. Xona. N deb tarjima olsa bo'ladi. Xonani. Mana bu yo'l formulasini can be cleaned. Biron bir narsa qilish mumkin. Nima ekan? Tozalash. Tozalash mumkin bo'ldi. To'g'ri. Yoki tozalasa bo'ladi desam bo'laveradi. Xonani tozalasa bo'ladi, xonani tozalash mumkin. Yoki de the room should be mana olamiz. The room
should be locked. Lock qulflamoq mana. The room should be locked. Ya'ni ne'ni qo'shib olasizlar. Xonani esingizda tursin, mana shu ne. Ne esingizda tursin. Xonani doim shundan boshlaysizlar tarjimani mana shunda. Xonani should be bo'lgandagi biror narsa qilish kerak deyapti. Nima? Lock qulfla. Demak, xonani qulflash kerak bo'ldi. Xonani qulflash kerak bo'ldi. Tushunmoqdinglarmi? Demak, mana bugun sizlar bilan o'tgan qoidamiz passive voice shular asosan eng ko'p holatlarda mana mana shu holatlarda ishlatiladi. Bundan boshqa shakllari ham bor, lekin asosan ko'p holatlarda shu ishlatiladi. Xo'p, o'zbek tili demak sizlar bugun nimani o'rgandinglar desa, o'zbek tilida demak sizlar hozir biron bir narsani xo'p shadi mana mashini tarjima qila olishingiz kerak. Kitobni o'qishadi. Yo biron bir narsani biron aytaylik shadi shuni tarjima qila olishingiz kerak. Misol uchun mashinani olib kelishdi. Yokida shiyapti. Mana mashinani yuvishyapti. Kitobni o'qishyapti. Xo'p. Demak shuni o'rgandinglar. Yana bugun biron bir narsa qilishdi. Bugun aytaylik xatni jo'natishdi. Bugun kitobni sotishdi. Bugun uyni qurishdi. Demak shuni ham mana tarjimasini ko'rdik biz. Aynan shuni tarjimasini emasdagi formulasini ko'rdik. Tushundinglarmi? Yana nimani ko'rdik desa, biron bir narsani ish mumkinni ko'rdik. Kitobni sotish mumkin. Yana nimani ko'rdik desa, biron bir narsani ish kerakki ko'rdik, sotish kerak va hokazo. Demak, mana mashi oxir o'zbek tilidagi tarjimada ishlaydigan holatlar. Shadi, shidi, shyapti. Misol uchun ish mumkin, biron bir narsa qilish mumkin, biron bir narsa qilish kerak. Xo'p, mana mashilarni ko'rib chiqdik sizlar bilan shularni tarjimasini bilishinglar kerak. Bitta hammasiga misol beraman, shu bilan tugatamiz. Ketdik bo'lmasa. Xo'p. Notur fe'llar bilan beraveraman. Aytaylik, mana olmani olmani o'zbek olmani olishadi deb qo'ya qolaylik mana olishadi. Sizlar tarjima qilasizlar endi. Xohlasanglar to'xtatib to'xtatib qolaylik ko'rib oldinglar. Mana. Mana sraz ketaveraman. The apple. The apple. Olishadi bo'lsa nima bo'lar ekan? Formulani olishadi mana. Is taken. To'g'ri. Chunki take fe'lini 3-chi shakli taken edi mana. Demak, passive voice bilan bizani formulada is bilan, ya'ni mana passiv o'zmin doim 3-chi shakli nima ishlatilishi kerak edi. Xo'p. Keyingi misolimiz. Keyingi misolimiz. Shida o'tgan zamonga beramiz. Misol uchun ko'chani ko'chani tozalashdi. Tarjimasi. Birinchi tozalashdini o'zini aytib beringlar menga, o'shandan keyin oson bo'ladi. Was cleaned. To'ppa to'g'ri. Mana agar mana shunaqa yonda desanglar sal osonlashadi. Xo'p, endi ko'chani tozalashda nima bo'lar ekan? The street. Mana ko'chani was cleaned. Ajoyib. Xo'p, endi kelasi zamonga beramiz. Aytaylik, xatni har xil ruchkalarni yozib olman, ana aralash ketmaslik uchun. Xatni xatni jo'natishadi. Jo'natishdan tarjima qilib olinglar. Ertaga bo'lsa
will be sent. Mana uchinchi shakli. Bo'ldi, shundan kelib chiqasizlar. Tarjima qildinglarmi? Xatni jo'natishadimi bo'ldi shunda? The letter yoki the message. Mana xabarni the message will be sent. Mana hammasida ko'rasizlar formula topilyapti. Xo'p. P p kingsa. Yap degi beramiz. Uyni yoki uylarni mana uylarni ko'plik ham qo'yilib qurishyapti. Qurish yapti. Uylarni qurishyapti. Tarjimasi. The houses nima bo'ldi? Qurishyapti. Are being built. Mana. Yaxshi. Oxirgisi zamonlarimiz bo'yicha bugunga, mana bugun biron bir narsa qilishdi deymiz endi. Hozir aytilu kelo oshni bugun tayyorlashdi. Qorong'i tushib ketdi. Osh tayyorlashdan bo'ladi. Oshni bugun pishirishdi. Pishirishdi. Mana tarjima. Pishirishdi nima deymiz? Bugun pishirishdi bo'ladigan bo'lsa has been cooked dedi. Shundan kelib chiqasizlar. Tarjima qilinglar. Oshni bugun pishirishdi deb qo'yinglar endi o'zingizga. Xo'p. The pilaf xolasiyla pilaf deyilar z ham shart emas pilaf z kerak emas ekan o'zimdan pilaf mana uchib yuboray dedimmi hop pilaf has been cooked today oxiriga yozib qo'yasizlar mana to bilmas raqtashadi mana pilaf has been cooked today. Xo'p, mana ko'rdinglar, hammasida nima topilyapti o'rtoqlar? Hammasida formula. Mana biromimiz qilishadi, mana is 3-chi shakli kelyapti. Biromimizasi ko'chani tozalashdi, the street was cleaned deyapti. Xatni jo'natishadi ertaga, the message will be mana sent deyapti. Uylarni qurishyapti, the houses are being built bo'ldi. Agar to'g'ri fe'l bo'lsa, shu yerda ed qo'shib ketasizlar, bilasizlar. Oshni bugun pishirishdi. Shd bo'ldi mana. Has been cooked ed bo'ldi mana. Ko'rdinglarmi mana? Oddiy formula. Xo'p. Endi aynan shu gaplarni inkor so'roq shakllari ham bor. Bu doimiy o'zimizdan shu qoida. O'sha asosda qilib ketaverasizlar. Mana misol uchun endi bittasini qilib beraman, hammasiga tushib ketaveradi. Mana. The car is washed. Mana mashinani yuvishadi every day. Every day. Har kuni. The car is washed every day. The car is washed every day. Doimgidek shu oldingi darsdan ko'raverasizlar. Oddiy, misol uchun to be inkor qanaqasi, so'rovni qayerga yasaydik. Xuddi shunaqasilar to be bilan. Misol uchun agar mana is biz is not qo'yadigan bo'lsak, mana the car is not washed every day. Mashinani har kuni yuvishmaydi bo'lib qoladi. Endi so'roq qiladigan bo'lsak, mashinani har kuni yuvishadimi bo'lsa, oldingi to be ni oldingi chiqaramiz. Mana misol uchun is the car bu oldingi chiqib ketdi bu ketdi endi bu yerdan is the car mana washed every day mashinani har kuni yuvishadimi bo'lib qoldi yes it is no it is not agar maxsus so'roq qiladigan bo'lsa oldinga qo'yamiz mana misol uchun nega har kuni yuvishadi why you hope is olding mana why is the car washed every day nima uchun mashinani har kuni yuvishadi Xo'p, buni oldingi darsda o'tganman. Masalan, aynan
YouTube'da maxsus so'rov degan maxsus so'rov bo'yicha dars qo'yilgan, o'shani ko'rib olishlik kerak bo'ladi. Zamonlar bo'yicha bo'lsa, zamonlarni o'sha inkor so'rov shakllarini tushuntirganmi, o'shani ko'rib olishlik kerak bo'ladi. Lekin asosan shu to be bilan yasaladi. Undan oldingida qanaqa qaytadigan bo'lsa, mantiqga qarang. Mana shu yerdan tushuntiradigan bo'lsa, hozir mana the apple is not qo'ysanglar, mana olmani olishmaydi bu qo'l. The street was not cleaned, mana ko'chani tozalashmadi. The message will not be sent, mana xatni jo'natishmaydi. The house are not being built, uylarni qurishmayapti. The pilaf has not been cooked, mana oshni pishirishdi emas, endi pishirishmadi bo'lib qoldi, tushundinglarmi? Buni endi o'tilgani so'roq qilinadigan bo'lsa nima chiqadi? Mana mana shu oldingi chiqadi, mana was oldingi chiqadi, bunda will oldingi chiqadi, mana bunda a oldingi chiqadi, bunda has oldingi chiqadi, mana bo'ldi. Mana is the apple taken, olmani olishadimi? Was the street cleaned, ko'chani tozalashdimi? Will the message be sent, xatni jo'natishadimi? Are the houses being built, uylarni qurishyaptimi? Has pilaf been cooked, oshni tayyorlashdimi bu qoldi. Yani soddaroq tushuntirdim o'zi, aslida oldinga o'tilgan qoidalar bilan. Xo'p. Manimcha shu bo'ladi, xudo xohlasa ancha uzoq dars bo'ldi. Buni endi albatta imkon bo'lsa Telegram'dagi darsda mustahkamlaymiz. YouTube o'zida ham hali tagida misolni berib qo'yamiz. O'shanda ham ishlab yuborsa bo'lar ekan, hech xayol kelmabdi. YouTube ani kommentlar yozadigan joyda ham ishlasa bo'lar ekan-ku, ozgina bir oldin xabar qilgan edik. O'sha yerga qo'yaman. O'sha yerda tarjimasini ham ko'rib olamiz. Okay, o'rtoqlar, charchamanglar. Manimcha bugungi bo'ladi. Hozir o'chirib olay, mana. Bo'ldi.